Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Qizginamni qarzimga sotdim. Kuygan ko'ngil dardlari. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Men otaman. Biroq afsuski ibratli emas. Boisi, o'zimni gunohkorlar ichra tengsizlardan deb bilaman. Oilam totuvligini maqsad qilib, uning baxtsizligiga sababchi bo'lib qoldim. Barchasiga o'sha la'nati biznes aybdor. Bundan taxminan 4 yil muqaddam ishxonamdagi xodimlar sonini qisqartirish ro'yxatiga tushib qoldim. Natijada oxirgi maoshimni qo'limga tutqazib, ishdan bo'shatishdi. Mana o'shanda 3 bolamning taqdiri qanday kechadi deb jonim azobda edi. To'ng'ich qizim 14 yoshni qarshilagan. Qolgan 2 farzandim hali yosh bo'lganliklari sababli ularning kelajaklaridan qattiq qayg'urardim. Ishsizlik yo'qchilikka sabab bo'lishi barchaga ma'lum. Shu boisdan ham bisotimdagi birgina orttirgan davlatim Matiz rusumli mashinamga ishonib kirakashlik qila boshladim. Albatta bu ish bilan oila tebratish oson emasdi. 24 soat tinmay qo'ling rulda bo'lsa hamki, dasturxoning to'lmay qolarkan. Biroq qiynalganlarimda qanoatni, topganlarimda tejamkorlikni o'z o'rniga qo'ygan Munis ayolim meni doim qo'llab kelardi. Undan boshqasiga ishona olmasdim. Biroq afsuski birgina xatoyim butun umrimizni qiynoqlarga duchor etdi. Kunlarning birida mashinamga taxminan 28 yoshlar atrofidagi bir yigit o'tirdi. Ko'rinishdan udda biron, hamda tutgan joyini uzib oladigan yigit edi. Yo'l-yo'lakay tinmay biznes haqida gapirar, hamda yangi bir ish boshlash niyati borligi ta'kidlardi. Biroq bu ishga taxminan 10 million so'm tikadigan yaxshi bir sarmoyador izlayotganligini aytdi. Foyda teng taqsimlanib, kelajakda o'sha inson bilan sherikchilikni davom ettirish niyatim bor dedi. Uning rejalashtirayotgan ishidan so'ng ko'nglimda u bilan hamrohlik qilish istagi uyg'ondi. Biroq unga sir boy bermadim. Yigitni manzilga eltib qo'yib, uning telefon raqamini yozib oldim. Hamda agar yaxshi bir sarmoyador topsam, unga xabar berishimni aytdim. Minnatdorchilik bildirib, mashinam eshigini mehr bilan yopib qo'ydi. O'sha kuni uyga borib, bu haqida ayolim bilan maslahatlashdim. U avvalga qarshilik qildi. Boisi begonaga ishonib, tavakkal qilish o'z-o'zini jarga uloqtirish deb hisoblardi. Biroq unga biznes tavakkalchilikka asoslanishini bir amallab tushuntirdim. Shundan so'ng o'sha yigitga telefon qilib, u bilan hamkorlik qilish niyatim borligini aytdim. Biroq avval mashinamni sotishim kerak. So'ngra o'sha 10 million so'mni topish mumkinligini tushuntirdim. U bir so'z demay rozi bo'ldi. Ko'p o'tmay qadirdon mashinamni sotib, uydagi ozmuncha yig'ib qo'yganlarimni to'plab 10 million so'mni o'sha biznesga tikdim. Hamkorimning ismi Davron edi. U bilan birgalikda aholiga sifatli makaron mahsulotini yetkazib berishni ko'zda tutgandik. Dastavval biznesni kichikroq doirada boshlab oldik. Va biroz fursatdan so'ng mahsulotlarimizga talab oshganligi sababli uni kengaytirishga qaror qildik. Biroq qo'limizda yetarli mablag' bo'lmaganligi sababli davlatdan qarz olishga majbur bo'ldik. Qarz deganda kimlarnidir yuksaklikka, yana kimlarnidir inqirozga yetaklagan o'sha mashhur kredit masalasini nazarda tutayotganligimni anglagan bo'lsangiz kerak. Hujjatlarni meni nomimga rasmiylashtirib, evaziga uyimni omonatga qo'yib, davlatdan mo'maygina kredit oldik. Ana shundan so'ng faoliyatimiz gullab, mahsulotimiz barchaning e'tiboriga tushadi deb o'ylagandik. Dastlabki oylarda foyda ikki tomonni ham qanoatlantirdi.
Biroq keyinchalik nimadir sabab bo'lib ishimiz yurishmay, inqiroz ko'chasiga kirib qoldik. Natijada davlatdan olgan kredit masalasi bo'yicha uyimga suddan chaqiruv qog'ozi kela boshladi. Bu tashvishlar boshlanganda Davronni taniganimga ham 3 yil bo'lib ulgurgandi. Ushbu fursat ichida unga butunlay ishonib, o'z ukamdek suyanardim. Biroq afsuski u ishonchimni oqlamadi. Oxir-oqibat biznesdan ko'rgan barcha zararimiz meni yelkamda qolib ketdi. Davron esa suvdan quruq chiqdi. Nahotki shunchalar ahmoq bo'lsam. O'zi zo'rg'a kun ko'rayotgan edim. Bu ham yetmagandek bo'ynimgacha qarzga botdim. Agar bir oy muhlat ichida bankdan olgan qarzimni to'lamasam, yashab turgan uyimni musodara qilishadi. Yordam so'rab bormagan eshigim qolmadi. Biroq o'zingda yo'q, olamda yo'q. So'nggi imkon Davron bilan maslahatlashib, undan ko'mak so'rash edi. U esa bir shart bilan menga yordam berishga rozi ekanligini aytdi. Qanday shart deb so'ragan tillarim kuysin. Davron quyidagilarni aytdi. Qizingizni menga turmushga bersangiz degandim. To'g'risini aytsam, uni yoqtiraman. Agar shu shartimga ko'nsangiz, qarzingizni to'lashga yordam beraman. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Na qadar iflos bo'lmasa, bu dunyoning ayrim bandalari. Qaysi yuz bilan endigina 17 bahorni qarshilagan qizalog'imni 31 yoshli insonga turmushga berishim mumkin? Axir u hali go'dak bo'lsa, jismi, joni azoblarda o'tmaydimi? Butun umr quvonch emas, alam, anduh yutmaydimi? Boshi berk ko'chaga kirib qolgandim o'shanda. Ayolim tinmay yig'lab, o'zimni aybdor deb hisoblashimga turtki bo'lardi. Yashagim kelmay, boshimni olib uzoqlarga ketib qolay derdim-u, biroq mas'uliyatim bunday pastkashlikka yo'l qo'ymasdi. Oxir oqibat jonimdan ham aziz ne'matim bo'lmiş qizalog'im bilan ushbu masalada ochiq-oydin suhbatlashishga qaror qildim. Unga vaziyatni tushuntirdim. Agar xo'p desa, o'sha insonga uzatishimni hamda bu yo'l bilan oilamni tashvishlardan xalos etishim mumkinligini aytdim. Qibladoshlarim, o'shanda qizalog'im menga nima deb javob berganligini bilasizmi? U aytdiki, dadajon, har bitta qiz umri davomida otasi uchun hech bo'lmasa bir marotaba ko'makdosh bo'lishga majbur. Hozir qanaqa ahvolga tushib qolganimizni tushunib turibman. Yana shuni bilamanki, oilamizni bu muammodan faqatgina men qutqarishim mumkin. Nimani evaziga ekanligini ham bilaman. Dada, men roziman. Siz menga taklif emas, buyruq bering. Boshimni egib bajarmasam, iymonim kuysin. To'y kunini belgilang. Men uchun mahramimni yoshi emas, men uchun oilamni taqdiri muhimroq. Qizaloqim ushbu so'zlarini aytdi-yu, xonasiga kirib ketdi. O'shanda yer yorilib, meni yutib yuborganda ham rozi edim. Boisi, otalik burchimni bajara olmadim. Qizim, o'ylaganchalik oilam haqida qayg'ura olmadim. Biroq boshqa imkonim ham qolmagandi. Men bir nokas banda. Ko'p o'tmay, Nuri didamni o'sha insonga uzatdim. Unga qo'shib yuragimni ham. Endi esa tirik murdadekman. Axir meni deb. Gulg'unchamning yoshgina umri o'sha uylana olmay sarson bo'lgan. Oxir oqibat ahmoqligimdan foydalangan pastkash insonning quchoqlarida xazon bo'lishi mumkin. Bila turib o'z qizimni baxtsizlik koshonasiga malika qilib qo'ydim. Endi uning hayoti ne kechadi? Bunisi afsus gumon. Ammo yuragimni qiynar birgina so'z. O'sha jumla atalar. Armon. Nihoyat to'ydan so'ng bankdan olingan qarzlarim butunlay qoplandi. Kiyovim yovlik emas, bir kiyovlik qildi-da. Uning ko'magi bilan bo'ynimdagi qarzimdan xalos bo'ldim. Biroq eng aziz ne'matlarimning biridan mahrum bo'ldim. Uning hatto suratiga termulganimda ko'zlarga qarashga botina olmayman. Ba'zan ayolim pinxona u bilan suhbatlashganini eshitib qolaman. Anglaganlarim,
qizalog'im yig'lab qo'ng'iroq qilganlari bo'ladi. Nahotki qiynalayotgan bo'lsa, nahot ko'zlardan shabnamlar oqayotgan bo'lsa, sho'rlikginamning. Biroq oyoq qo'lim bog'langan. Ojizman bir chora ko'rmoqlikka. Faqatgina bir so'zni ichimda tinmay takrorlayman. Sabr. Yolg'iz shu so'zgina menga taskin beradi. Azizlarim, bilaman barchangiz meni aybdor deb hisoblaysiz. Chunki ota bo'lib otalik qila olmadim. Bo'ynimdagi farzlarimni bajara olmadim. Mayli, qarg'ang. Mayli kamsting. Barchasiga roziman, ammo o'tinaman. Qizginamga bardosh tilang. Axir uning hayoti mendek bir ahmoqni deb jahannamga aylandi. Xato qilib farzandimni og'ir azobga otdim. Jondan aziz qizginamni qarzimga sotdim. Tamom. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.